Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Hammani muborak Ramazon oyi bilan tabriklayman birinchi o'rinda va anchadan beri video obzorlar qilmadik. Endi mana mana shu yangi do'konimizda mana shu birinchi video obzor mebeldan boshlamoqchimiz. Ko'p gapirmayman, gap qisqa qilaman. Mebellarimiz ko'p kelgan, o'shani bitta-bitta obzor qilib beramiz inshaalloh, kuzatib borasizlar. Bu birinchi video obzorimizni mana shu mebeldan boshlamoqchiman, karavat, shkafdan. Ko'rayotgan bo'lsangiz, mana bunaqa oq, mana jemchuk va seri rang aralash qilingan. Oldi fasadi polni MDF reshotkasi tegidi tortmalari va bu shkafni ham oldi fasadi polni MDF dan qilingan. Mana bunaqa almazli ruchkalar ishlatilgan. Tepa qismi qoshlari ham MDF qilingan. Mana ichlariga kesib, bir tomoni iladigan ikkita reshotkasi bor va 1 2 3 4 ta qo'yadigan polkasi bor. Shkoplarni tegidi tortmasi tortmali, mana tortmasi bor. Bittali tortma. Va karavatlarni tegidi 3 ta tortmasi bor. I bitta tumbuchka. Bunisi esa plenarli stolik, uni hamma bilsa kerak va o'zini karavatkasidan ichidagi kolbelkadan iborat. Bular hammasi tebranadi, qo'llar tebranadi. Bu shkopni, bu karavatni zo'rligi keyinchalik mana mana bu tumbuchkasi, mana bu lulkasi olinadi. Hammasi bo'ldi. Uzun uje mana 1.70 lik pachtik karavat bo'ladi. Patrasikovik karavat. Bemalol misol uchun bola 10 yosh, 12 yoshgacha ichida yotadi. Shunisi zo'r. Keyinchalik mana mana bu lulkasini mana bunaqasiga ag'darib qo'ysa, ya'ni parti bo'ladi. Ko'rsatamiz. Bir buni ham parti qilsa bo'ladi. Mana bu tumbuchkasi partani yoniga tumishga qilib qo'ysa bo'ladi. Bitta stol olsangiz bo'ldi. Ya'ni bitta mebel olasiz, ancha yoqigan xizmat qiladi. Xo'p. Bu mana cho'ntirib o'tdim. Fasadi MDF krashini nimaga shunaqa deyapman? MDF mana bu ruchkalariga petlalarini ham yaxshiroq ushlaydi. Petlalari titilib ketmaydi. Shunisi yaxshi MDFligi. Xo'p, kraskamizdan ham inshaalloh sifatli kraskalar ishlatilgan. Bemalol do'konimizga kelib xarid qurasizlar, ko'rib ketsangiz bo'ladi. Narxlarni esa tegiga yozamiz, savollar bo'lsa lichkamizga yozib berasizlar.